Salom aleykum. Aziz, senga nima aytmayapti odamlar rasmga tushaylik deb, gadoy. Aziz. Harami. Aziz harami. Hadi oğlum hadi. Oğlum hadi. Ben. Telefon geldi sen yavrum. Ha. Ne geç? WhatsApp'ta. 37-32 WhatsApp'ı uçurup da sen bana kalasın. Kuku kalasın, kuku. Kuku ne var bu? Bu tamamen karaysan, nargi tamamen. Nargi tamamen karaysan, bize karab, bütün de orasından karab, kuku deysen. 10 Mart'ta. Akala rahmat. Hali yüteli vakit var ya. Salam aleykum. Tanıp kaldınız mı? Aka, yaxshi misiz? Ahvollaringiz yo'qmi? Nima ish qilasiz aka Turkiyada? Joningiz omon bo'lsin, sog' bo'ling aka. Dastosti kim qo'ydi? Ey zaybal qilma, ey. Uryapsan aka. Zasos qo'ydirib yuboring bo'ldi. Hayotdan chiqib keting. Zasos yo'q, qanaqa zasos? Zasos bo'ldi, men siz bilan endi ko'rishmayman, endi qaytmayman, ko'rishmayman. Qarab turing, ko'rishamiz, Turkiyaga boraman. Turkiyaga boraman deb o'tiruvdim. Men nihoya bormayman. Aziz. Qarab turing. Skuterchilar ham taniydi-da. Meni bila butun 90% O'zbekiston taniydi. Nega? Kuku qilasan, kuku. Kuku. Akala bitta yutib beringlar. Oxirini ushlaylik. Gladiator tog'i rahmat yo'llari sog'. Nikoy, Robot. Yebba. Qochgan ko't. Oxir dursa hisobmas. Hisob. Qarang, Sardor aka. Kim qiladi shartni, sizmi, Azizmi? O'zim qilaman. Ayt. Bilmay qoldim, tog'a sekretdan qoldi. Biza bilmovdik, biz kutmagan edik. Boshlanda qilgan shartni. Ayt. Mana bering, bitta o'ynab bering. Mana o'ynab beraman, katta yo'lda ketyapman, shahar sentridaman, ey. O'ynang, mashinaning ichida o'ynang, qatta mashinaning ichida o'ynang. Az o'yna versa bo'lar. Az o'yna versa bo'lar. O'ynasin, arabchaga chiroyli dikillab o'ynasin. Javar. Hoz qo'yaman. Qanjiq itga o'xshab o'yna az xaromi. Bozing. Qotillar bastan. Qanjiq itga o'xshaydi. Qanjiq it qana o'ynaydi, xaromi? O'yna, xaromi. Muzika qo'y. O'y.